Vinnitsiyaga hujumda o'lgan 4 yashar Liza Dmitrievaning dafn marosimi. Down sindromiga chalingan qizaloq rus qo'shinlari hujumida o'lgan 3 bolaning biri. Vinnitsiyaga hujumda jami 24 kishi o'lgan. Dunyo 4 yashar xasta qizaloq bilan vidolashar ekan, Rossiya armiyasi Xarkivni bombardimon qilishda davom etmoqda. Zelenskiy esa Rossiya foydasiga josuslikda gumon qilingan 2 mulozimini hokimiyatdan chetlashtirdi. Ukrainada urushning 145-chi kuniga oid tafsilotlar bilan men Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. To'rt yashar Lizaning jasadi 14 iyul kuni Rossiya qo'shinlarining Vinnitsiyaga qilgan hujumi paytida vayronalar orasida qolgan aravacha yonida topilgan. Hujumdan 2 soat oldin qizchaning onasi internetga joylashtirgan videoda qizcha o'sha aravachani surayotgani tasvirlangan. Video ijtimoiy tarmoqlarda tezda tarqaldi. Lizaning otasi Artyom Dmitriyev qizining dafn marosimiga Kiyevdan keldi. Qizchaning onasi Irina Dmitriyeva og'ir jarohatlangani bois dafn marosimida qatnasha olmadi. O'tgan kecha kunduzda rossiyalik harbiylar Ukrainaning Xarkiv shahriga raketa zarbasini berdi. Oqibatida 2 ko'p qavatli uyga shikast yetkazdi. Bu binalardan biri Saltivka turar joy massividir. Rossiya kuchlarining bir necha oy davom etgan tinimsiz bombardimonlari Ukrainaning eng yirik aholi massivlaridan birini abgor ahvolga keltirdi. Qayerga qaramang binolar yarim vayron bo'lgan. Devorlarda yong'in izlari, derazalar yo'q, tomlar snaryaddan teshilgan. Ko'chalar, hovlilar va o'yin maydonchalari shisha bo'laklari, vayronalar va shaxsiy buyumlar bilan to'lgan. Bosqindan oldin Saltivkada 300 mingga yaqin aholi istiqomat qilgan. 1 million 400 ming aholiga ega bo'lgan Xarkivni ko'pchilik tark etgan. Kramatorsk meri Aleksandr Gancherenko shaharning ishlab chiqarish obyektlariga 4 marta zarba berilganini ma'lum qildi. Nikolayev shahridagi trivoga chog'ida esa shahar meri Aleksandr Sinkevichga ko'ra kamida 10 ta kuchli portlash bo'lgan. Urush sharoitida ozodlik hatto rasmiy manbalardan olingan ma'lumotlarni ham operativ tarzda tekshirish imkoniyatiga ega emas. Urushni o'rganish instituti Rossiya qo'shinlari operativ tanaffusdan so'ng hujumkor harakatlarga qaytmoqda degan xulosani e'lon qildi. Institut tahliliga ko'ra Kreml uzoq muddatli istiqbolda Ukrainadagi urush uchun odam zaxiralarini to'ldirish payiga tushgan. Jumladan butun Rossiya bolalar va o'smirlar harbiy vatanparvarlik ijtimoiy harakati, o'smirlar armiyasi Belgrad shahrida va Belgrad viloyatining chegara hududlarida 500 ta yangi kadetlar sinflarini va 1000 ta kichik armiya sinflarini ochgan. Tashkilot 8 dan 18 gacha bo'lgan ko'ngillilarni qabul qiladi, shu bois o'smirlarni jangga tayyorlash uzoq davom etishi mumkin. Rossiya qo'shinlari operativ tanaffusdan so'ng sekin-asta hujumga o'tmoqda. 17 iyul kuni ular Donetsk viloyatida quruqlikdan hujumga o'tishdi. Baxmut va Siversk yo'nalishlarida hujumga ko'proq kuch tashlangan. Avvalroq Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu Ukrainada hujumni kuchaytirishga buyruq bergan edi. Biroq hozircha quruqlikdan yangi ommaviy hujum kuzatilgani yo'q. Rossiya hujumini yana kuchaytirarkan Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy, mamlakat bosh prokurori Irina Venediktova hamda xavfsizlik xizmati rahbari Ivan Bakanovni lavozimdan chetlatish to'g'risidagi farmonlarni imzoladi. Bu ikki yuqori martabali mulozim davlatga xiyonatda ayblanmoqda. Stanum na sugodni zaregistrovano. Bugungi kunda prokuratura idoralari, sudgacha tergov organlari hamda boshqa huquq-tartibot idoralari xodimlarining davlatga xiyonati va kollaboratsionistik faoliyati bo'yicha 651 ta jinoyat ishi ro'yxatga olingan. Xususan Ukraina xavfsizlik xizmati va prokuratura idoralarining 60 nafardan ziyod xodimi ishg'ol etilgan hududlarda qolib, bizning davlatimizga qarshi ishlamoqda. Понад 60 працівників органів прокуратури. Зеленський у телеграм-каналда мазкур қарор Україна Хавсизлик Кенгаши ва прокуратура с ходимлари орасидаги коллаборационистларга қарши очилган жинаят ишлари билан боғлиқлигини билдирди. Шунингдек президент Владимир Зеленский куни кеча Канада бош вазири Жастин Трюдога украиналиклар Канаданинг Россия қувури учун мўлжалланган газ турбинасини қайтариш ҳақидаги қарорни ҳеч қачон қабул қилмаслигини айтди.
Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Канади. Men bugün Kanada bosh vaziri Justin Trudeau bilan gaplashdim. Biz ikki tomonlama hamkorligimizni muhokama qildik. Men unga minnatdor ekanimni bildirdim. Ko'rsatgan yordami uchun Kanadadan minnatdormiz. Lekin alohida ta'kidladimki, Ukrainaliklar Kanadaning shimoliy oqim 1 gaz quvuri bo'yicha sanksiya rejimini buzgan holda quvurlarni Germaniyaga topshirish qarorini hech qachon qabul qilmaydi. Zelenskiy Rossiya gaz bilan shantaj qilyapti deb ta'kidladi. Agar hozir sanksiyalar bir marta buzilsa, ketidan boshqa buzilishlar ham bo'ladi, dedi u. Mart oyida Rossiya davlat televideniyasi jonli efirida Ukrainadagi harbiy amaliyotga qarshi noroziligini bildirgan jurnalist Marina Ovsyannikova 17 iyulda Moskvada hibsga olindi. Bu haqda uning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari xabar berdi. Marina hibsga olindi sarlavhasi ostidagi xabardagi suratda ikki politsiyachi uni oq furgon tomon olib ketayotgani tasvirlangan. Ko'p o'tmay Ovsyannikova Facebookdagi sahifasida o'zi va ikki itning suratini joylashtirdi. Itlar bilan sayrga chiqqanimda formali odamlar menga yaqinlashdi. Hozir men Krasnosilskiyda ichki ishlar vazirligi mahkamasidaman deb yozdi u. 3 soatdan keyin Ovsyannikova uni qo'yib yuborishganini aytdi. Ovsyannikova mart oyida Rossiya davlat televideniyasi jonli efirda Ukrainadagi urushni qoralagandan so'ng tanilgan. Jonli efirdagi namoyishdan ikkita maqsad bor edi. Ruslar urushga qarshi ekanini butun dunyoga ko'rsatish va rus xalqiga zombi bo'lmang, propagandaga quloq solmang, axborotni tahlil qilishni o'rganing. Faqat Rossiya davlat televideniyasini emas, balki boshqa ma'lumot manbalarini ham topishni o'rganing deya to'g'ridan-to'g'ri aytishdi. U norozilik namoyishlari o'tkazish qoidalarini buzganlikda aybdor deb topilib, jarimaga tortilgandi. 15 iyul kuni esa ijtimoiy tarmoqlarda Ovsyannikovaning Vladimir Putin qotil, uning askarlari fashist deb yozilgan bannerlar bilan suratlari paydo bo'lgach, uni hibsga olishdi. Siz to'xtagunizcha yana qancha bola o'lishi kerak deya yozilgandi bannerda. Britaniya razvedkasi Wagner xususiy harbiy shirkati Rossiya Ukrainada olib borayotgan urushdagi yetakchilik mavqeini yo'qotadi demoqda. Bunga yangi askarlarni yollash bilan bog'liq mezonlarning susayishi, mahkumlarni xizmatga yollash va yangi askarlarni o'qitishga kam vaqt ajratilayotgani sabab qilib ko'rsatildi. Wagner guruhi askarlikka yollashdagi standartlarni yumshatdi. Qamoq jazosini o'tayotgan va ilgari qora ro'yxatlarda bo'lgan shaxslarni ham harbiy xizmatga olyapti. Shuningdek, yangi askarlarning ta'limiga ham juda oz vaqt ajratilmoqda. Rossiya Wagner xususiy shirkatidan oldingi chiziqni kuchaytirish, shuningdek shaxsiy tarkibdagi yetishmovchiliklar va talafotlarni kamaytirishda foydalanadi. Wagner so'nggi janglar, jumladan Popasne va Lisichansk ishg'olida hal qiluvchi ahamiyat kasb etgani aniq. Lekin bu janglarda guruh katta talafot ko'rdi deya urg'ulangan xabarnomada. Britaniya razvedkasiga ko'ra, Wagner xususiy guruhi homiysi deb ataluvchi Yevgeniy Prigojin o'z shirkatining Lugansdagi faoliyati uchun Rossiya qahramoni unvonini olgan. Bu haqda faqat Telegram kanallar yozgandi, ammo rasman e'lon qilinmagan. Rossiya armiyasining 11-chi maxsus desant shturm brigadasining 10 nafar askari Ukrainadagi jang qilishdan bosh tortgani uchun garajda qamab qo'yildi. Luganskga yaqin allaqaysi joydagi tergov hibsxonasiga yuborishmoqchi bizni. Kherson va Dnepropetrovsk viloyatlari bo'yicha harbiy tergov bo'limidan odamlar kelib, biz jangovar topshiriqlarni bajarishga tayyormiz degan mazmunda tushuntirish xati yozishga majbur qilishdi. Raportlarimizni qabul qilishmadi, yirtib tashlashdi. Mening bir o'zim 20-tacha raport yozgan edim, hech biri ko'rib chiqilmadi. Bugungi ana shular yangiliklarni ozodlikda kuzating, ozodlikning YouTube kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, omon bo'ling.